Assalomu alaykum qadrli baland obunachilar, Nabijon Nurmatovlar kanaliga xush keldingiz. Yana Saban Press sotiladi, ko'ryapsizlar. Juda arzon. Bittadan iltimos qilaman, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. 10 saman, ya'niki adresi Kolxozobod, Varishlovadda. Buni qarang, qo'lni bir ko'rsatamiz. Bu hammasi Saban Press. Xullas 40 ga 80 90 dan 10 samandan bo'lyapti. Buni qarang, poliyada bor. Kimga kerak bo'lsa pastdagi nomerlarga telefon qiling. Bugun ya'niki воскресенье deydi. Bugun bozor kuni, vaqachasi aytganda. Shu dehqonlarga ham katta rahmat, mana shunday mahsulotni yetkazib beryapti. Bunda hasildor kelyapti deb. Ya'niki Jaloliddin Balxidi juda yaxshi bo'lgan. Mana shu pressing hammasi shu yerda bor. Yana bundan tashqari buni yoqda ham press bor. U prosta buni daraxtlardan keyin shu nomerlarga telefon qilsangiz bemalol o'sha yerga press olib ketishingiz mumkin. Nabijon Nurmatov like kanalini kuzatishni davom eting. Pastda sizlarga yangilik chiqarib boraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, gaziga bosinglar.